Yo, hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan yana Behriz FIFA videoga qaytdi. Sizlar bilan bugun qishloqi bitta gapirib qo'y. Hammaga salom, do'stlar. Men yana sizlar bilan Javohir. Bugungi videomizda Behruz mana shunaqa uylar menga tanishtirib chiqyapti. Давай, ketdik. Bu житель chi bu. Bu anaqa ishchi-ku. Yo, hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan yana Behruz FIFA kanalida ishtirok etyapmiz. Shuning uchun ham hamma mehnatimizga tupurmagan holatda obuna bo'lib qo'yishga, bitta tugmachani bosish esinglardan chiqmasin. Давай, obuna bo'linglar. O'rtog'im uyiga boraychi. Ikkinchi, bularni qayerdan oldinglar desanglar, man o'sha kuni safarga ketgandim. O'shanda oldim. Sizlarga yana bitta yangilik. Ko'zinglarni yuminglar va eshikni ochishim bilan qaranglar. Vau, bunaqa qanday manzara. Kompyuterimni yengiladim. Mazza qilib o'ynaymiz kompyuterchalarni, mana svitchalarni qaranglar. Oh, stream xonamni qaranglar. Hamma tepani ko'rsatdimmi sizlarga? Ham tepani qaranglar. Mehmonlar keyin uchun mehmonxona qilib qo'yganmiz. Hamma sharoitlar bor. Yo, mana batutlar ham bor. Mana maza qilib sakrasa bo'ladi. Bolalar uchun bu asal ham bor. Yalab-yalab asal ketaveradi. Давай, mana kutubxonamiz ham bor. Qani endi Johira uyiga borib ko'raylik mana agar. Ko'rib turganingizdek. Javohir. Taq taq taq. Nima? Eshikni och. Hozir. Hozir chiqaman. A, uyni ochib olmayman bo'ldi. Eshikni yopib qo'y, chivin kirolmasin. Men chivindan qo'rqaman, bilasizmi? Ha. Kih, Javohir. Qayerdasan? Ko'rinmas damlamani ichganman men. Ho, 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 endi men seni yeyman. Yo, hazillashyapsanmi? Ha, men seni ostidan yeyman. Meni ko'rolmaysan. Bo'pti. He he. Bo'pti, senga mayli. Men to'rtingni olib ketaman. To'rtimni yema. Oldimga baribir yotoqxonamga kir. Yotoqxonamga kir. Yo'q. Eshikni buzib ketaman. Nima eshigimni? Aha. Do'stlar, hamma ko'rdi. Men uni boplab adamini berib qo'ydim. Ha. Endi ekin kirishga давай. Ekin olamiz. Qo'ylarimni aylantirib tashlasammikan? Qo'ylarimni bog'lab qo'ydim-ku ertalab. Yo, sigirlarim, qo'ylarim bormi, bo'lyaptimi? O, mana bu qanaqa gul? Mashina olib. O'shaning uchun do'stlar, o'rtog'im telefon qilyapti. Alo. Alo, Behroz, qayerdasan? Uyda ekin teryapman. An. Man video ololmaygan bo'ldim. Nega? Ba'zi bir savollar qiyin ekan video olish. Yana bir bo'lgim kerak. O'shaning uchun olmayman. Obunachilaring yoningdami? Mana video olyapman-ku. Ha. Do'stlar, meni kechirasizlar, man o'zim YouTube kanal ocholmayman. Behruz FIFA kanaliga albatta obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Chunki uni man erishmoqchi maqsadim 100 k bo'lishga ozgina qolibdi. O'shaning uchun albatta podpiska bosib qo'yinglar. Do'stim eshitgan tarafdorda rostdan ham obuna bo'lib qo'yinglar. Mani xafa qilmanglar.